Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz. Yurtdoshlar, bugungi videomiz asosan ko'p berilayotgan savollar, biz yashil biometrik pasport bilan qayerga kirdi chiqdi qilib kelsak bo'ladi degan vatandoshlarimiz uchun bo'ladi. Ushbu videoni kerakli joylarga patlitsa qilib qo'yamiz. Barcha ushbu yashil pasportda qayerga kirdi chiqdi qilishni hozirda yaxshi bilmaydigan vatandoshlarimiz uchun, barchalar uchun yetib borishi uchun like bosib tarqatib qo'yamiz videoni vatandoshlar va o'zingizni qiziqtirgan qandaydir savollar bo'lsa, birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Ushbu Telegram kanalimiz silkasiga o'tib, gruppamizda o'z savolingizni berishingiz mumkin va aviabiletlar haqida ham ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Yuqoridagi nomerlarda ham aviabiletlarimizni telefon qilib xarid qilib olishingiz mumkin. Yurtdoshlar, ya'ni hozirda kirdi chiqdi qilish uchun migratsion kartani yangilash uchun, kirdi chiqdi uchun qaysi davlatlarga borib kelsa bo'ladi? Bu hozirda faqat havo orqali, yo'l transportlari orqali bu umuman iloji yo'q. Hozirda faqat havo yo'llari orqali borib kelishingiz mumkin migratsion kartani yangilash uchun. Yashil pasport bilan O'zbekiston, Tojikiston, Moldova, Qirg'iziston, Qozog'iston davlatlariga bemalol ushbu yashil pasport bilan kirdi chiqdi qilib kelsangiz bo'ladi. Zagran pasport bilan ham kirdi chiqdi qilib kelsangiz bo'ladi. Demak, ushbu ham yashil pasport bilan, ham biometrik bilan, ham zagran pasport bilan migratsion kartani almashtirish uchun, kirdi chiqdi qilib kelish uchun hozirda shu O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Moldova davlatlariga bemalol ushbu yashil pasport bilan ham, biometrik bilan ham borib kirdi chiqdi qilib kelsangiz bo'ladi va zagran pasport bilan ham kirdi chiqdi qilib kelsangiz bo'ladi. Turkiyaga kirdi chiqdi qilib kelish uchun hozirda faqat zagran pasportingiz bo'lishi kerak. Zagran pasport bilan kirdi chiqdi qilib kelasiz Turkiyaga borish uchun. Va rosa ko'pchilik savol beryapti yana. Belarusiyaga qilib kelsam bo'ladimi kirdi chiqdi qilib deb savol beryapti. Belarusiyaga kirdi chiqdi bo'lmaydi. Buni yodda tuting. Nimaki, Belarusiya bilan Rossiya o'rtasida chegara yo'q. O'shaning uchun Belarusiyaga kirdi chiqdi qila olmaysiz, vatandoshlar. Demak, hozirda ushbu yashil pasport bilan, kimda biometrik yashil pasport bo'lsa, zagran bilan ham mumkin, yashil pasport bilan ham mumkin bo'lgan davlatlar migratsion kartani almashtirish, kirdi chiqdi qilish uchun ushbu aytib o'tganimizdek O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Moldova davlatlariga yashil biometrik pasport bilan ham, zagran pasport bilan ham kirdi chiqdi qilib kelsangiz bo'ladi va Turkiya davlatiga kirdi chiqdi qilish uchun esa zagran pasport kerak bo'ladi, vatandoshlar. Yana ko'p berilayotgan savollar, patent muddatini cho'zdirish haqida juda ko'plab videoroliklarimizda aytib o'tsak ham hech kim tushunmayapti. O'shaning uchun men sizlarga yana bir batafsil aytib o'tmoqchiman. Patent muddatini qanday cho'zdirish mumkin? Patent muddatini cho'zdirish uchun patent unga to'lov amalga oshirilganida qonuniy kuchga ega bo'ladi. Patentingizni, ya'ni ushbu to'lovlarni har doim uzluksiz o'z vaqtida to'lab borayotgan bo'lsangiz, ushbu patentingiz kuchda bo'ladi va patent unga to'lov amalga oshirilganida qonuniy kuchga ega bo'ladi. Patentning amal qilish muddati 1 oy uchun 5900 rubl. Buni ham juda yaxshi biladi. Jismoniy shaxslar daromad solig'i, ya'ni NDFL bo'yicha avans to'lovi amalga oshirilgan muddatga uzaytiriladi. Ya'ni bu yerda aytib o'tyapti, patent unga to'lov amalga oshirilgan qonuniy kuchga ega bo'ladi. Patentning, ya'ni to'lov qilib yurgan bo'lsangiz, o'z vaqtida patentingiz o'z kuchida bo'lsa, bir oy uchun shu 5900 rubl miqdordagi pulni o'z vaqtida to'lab borayotgan bo'lsangiz, jismoniy shaxslar daromad solig'i NDFL bo'yicha avans to'lovi amalga oshirilgan muddatga uzaytiriladi. Faqat diqqat qiling, kvitansiyada faqatgina bir kishi, patent nomiga rasmiylashtirilgan shaxsning nomi qayd etilishi lozim. Kvitansiyada uning NNA raqamlari albatta ko'rsatilishi shart. O'z NNA raqamlaringizni bilish uchun ushbu Mnogofunksional immigratsion služba o'z saytiga kirsangiz ham, NNA'ingizni o'sha yerda tekshirsangiz ham bo'ladi, o'z danlaringizni kirgizib. Kimda kim oldin eski pasport bo'lsa, o'sha eski pasport bo'yicha tekshirish mumkin yoki yangi pasport bo'yicha ham tekshirishingiz mumkin. O'shanda siz agar o'z vaqtida to'lab yurgan bo'lsangiz, kvitansiyalaringiz hammasini jamg'arib borgan bo'lsangiz, ya'ni ish beruvchi tomonidan
ofitsialniy trudovoy договорингиз бўлса, чтобы ўша трудовой договорингиз база данныйдан чиқиб келса, сизнинг ўша иш берувчингиз налоговига ҳаққонии пул тўлаб келаётган бўлса, яъни ходатайист ва тақдим этган бўлса, ушбу ҳолатда сиз патентингизни чўздиришингиз мумкин. Kamida 20 kun bo'lgan muddatda o'sha patentingizning oxirgi muddati tugamasidan kamida 20 kun oldin. Xullas, 1 oylik patentingizni to'lov bo'lishi kerak, 1 oylik registratsiyangizni muddati bo'lishi kerak. Kamida 20 kun bo'lgan vaqtda siz o'sha tugamasidan 20 kun oldin borib, patentingizni bemalol rasmiylashtirsangiz bo'ladi. Albatta, shu trudovoy договор va ходатайство va ofitsialniy baza danidan chiqib kelsa bo'ldi. Ushbu holatdagi vatandoshlarimiz bemalol xohlang biometrik pasportda bo'ling, yashil, xohlang zagran pasportda bo'ling, patentingizni muddatini bemalol kelasi yilga uzaytirishingiz mumkin. Lekin eski 2014'dan oldin berilgan biometrik emas, eski yashil pasport u pasport bilan hozirda kelib ham bo'lmaydi. U pasport bilan hozircha kela olmaysiz ham, ya'ni u pasportga hech qanaqa hujjatlar ham topshira bo'lmaydi. Siz u pasport bilan yurgan fuqarolarimiz obligatoriy o'z uylariga qaytib yangi pasport olib kelishlari shart. Yoki mana shu Moskva O'zbekiston posolstvosida yangi pasportlarni olishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Kelgusi videoroliklarimizda sizlar bilan ko'rishguncha vatandoshlar.